Assalomu alaykum, futbol xulosmantari e'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Fransiyalik iqtidorning birinchi tanlovi Real bo'lib turibdi. Yevropa futboli gigantlari Lil markaziy himoyasi Leni Yoro uchun kurashni davom ettirmoqda. 18 yoshli fransiyalik futbolchi unga Liverpool qiziqish bildirayotganini biladi. PSG esa anchadan beri potensial xaridorlar qatoridan joy olgan. Shu bilan birga jurnalist Simon Jonesning fikricha Yoroning o'zi uchun birinchi raqamli tanlov Real Madrid bo'lib qolmoqda. Qirollik klubi yaqinda futbolchidan boshqa takliflarni qabul qilishga shoshilmaslikni so'radi. Transfer Market portali ekspertlari Leni Yoroning qiymatini 40 million yevroga baholamoqda va futbolchining Lil bilan amaldagi shartnomasi 2025-yilning o'rtalariga qadar tuzilgan. Inter yana Lautaro bilan kelisha olmadi. Milanning Inter klubi hujumchisi Lautaro Martinez yana klubning yangi shartnoma taklifini qabul qilmadi. Oxirgi xabarlarga ko'ra, Nerazzurrilar sardoriga yiliga 8,5 million yevrodan ko'p bo'lmagan maosh to'lashga tayyor. Internews xabariga ko'ra, argentinalik so'rovni yiliga 10 million yevrogacha kamaytirishi mumkin, ammo undan kamiga rozi bo'lmaydi. Tomonlar yaqin kunlarda yangi uchrashuv o'tkazishadi. Muzokaralarda ijobiy natija hali ham mumkin, chunki 26 yoshli forward klubini o'zgartirish niyatida emas. Lautaro Martinezning Inter bilan amaldagi shartnomasi 2026-yilning yozga qadar mo'ljallangan. O'tgan mavsumda futbolchi 44 ta o'yinda 27 ta gol urdi va jamoasiga A seriyada g'alaba qozonishga yordam berdi. Ishonchli koeffitsientlar izlayapsizmi? Unda sizga kommentariyda yozilgan yangi omad silkasi yordam beradi. Silka orqali ro'yxatdan o'ting, Real Food promokodini yozib, turli bonuslarga ega bo'ling. Sancho final oldidan fikrlarini bildirdi. Dortmundning Borussia klubi vingeri Jadon Sancho Realga qarshi Chempionlar Ligasi finali oldidan jurnalistlar bilan suhbatlashdi. Uchrashuv shanba kuni Angliyaning Wembley stadionida bo'lib o'tadi. Manchester Uniteddan ijaraga olingan Sancho uchun bu o'yin asarlar safida oxirgisi bo'lishi mumkin. Uning kelajagi noaniqligicha qolmoqda. Hamma bolaligida bunday musobaqalarda qatnashishni orzu qiladi. Men uchun bu orzuim ro'yobga chiqadi va bizning raqibimiz Real Madrid bo'lishi o'yinni yanada qiziqarli qiladi. Bular menga eng yoqadigan o'yinlar. Real Madrid tarixi o'zi uchun gapiradi. Mening yaxshi do'stlarim Jude Bellingham va Vinicius Junior bu jamoada. Bavariya bilan o'yindan so'ng men ularga finalda ko'rishguncha dedim, deydi Sancho. Emi Varanning o'rnini Chelsea himoyachisi bilan to'ldirmoqchi. Manchester United Chelsea'dan Trebo Chalobaning transferini ko'rib chiqmoqda. Himoyachilarning ko'plab jarohatlari va Rafael Varanning ketishi bilan bog'liq vaziyat tufayli Manchester United klubi keyingi mavsumda orqa chizig'ini kuchaytirish imkoniyatlarini ko'rib chiqmoqda. Chelsea moliyaviy sabablarga ko'ra Chaloba bilan xayrlashishga tayyor. Klub futbolchini 25 million funtga baholamoqda, deya xabar beradi Independent. United bu taklifni rahbariyatning transfer siyosatiga yondashuvini qayta ko'rib chiqish rejasi sifatida baholamoqda. Bundan xulosa shuki, bu sohani tubdan yaxshilash kerak, chunki bir qator noto'g'ri qarorlarning natijasida yuqori maoshga ega bo'lgan jamoa sun'iy shirilgan. Mankunaliklar muvaffaqiyatli klublarning yondashuviga taqlid qilmoqchi. Asosan o'sish potensiali va zamonaviy talablar uchun 25 yoshgacha bo'lgan o'yinchilarni sotib olishadi. Chaloba iyul oyida 25 yoshga to'lsa ham bu mezmonlarga javob beradi. Joriy mavsumda himoyachi Premier Liganing 13 ta uchrashuvida qatnashib, bitta gol urdi. Felix Araujo borasida yakuniy qarorga keldi. Barselonaning yangi bosh murabbiyi Ronald Araujoni jamoada saqlab qolmoqchi. Klub sport rahbarlari vakillari bilan birinchi uchrashuvlardan birida Hans-Dieter Flick mavjud takliflarga qaramay, hech qanday holatda urugvaylik himoyachini sotishni so'ramagan. U o'z iltimosini Araujoni o'z tizimi uchun asosiy o'yinchi deb bilishi bilan oqladi. Unga kuchli himoya chizig'ini qurish uchun tezkor futbolchilar kerak. Nemis mutaxassisi boshqa himoyachilarni sotishga qarshi emasligiga shama qildi. Shu munosabat bilan Blagrana futbolchi bilan shartnomani 2026-yilgacha uzaytirish bo'yicha muzokaralarni davom ettirishga qaror qildi. Futbolchiga Manchester United, Chelsea va Bavariya kabi klublar qiziqish bildirishgan. Ular 80 million yevrogacha to'lashga tayyor edi.
O'tgan mavsumda Araujo La Ligada 25 ta o'yin o'tkazib, 1 ta gol va 2 ta golga assistentlik qilgan. Manchester Real yulduziga ko'z tikdi. Realning hujumkor futbolchisiga Manchester City qiziqish bildirmoqda. Marca xabariga ko'ra, ingliz klubi braziliyalik winger Rodrigoga qiziqish bildirmoqda. Qayd etilishicha, Kylian Mbappening yaqinlashib kelayotgan transfer munosabati bilan ba'zi klublar Real futbolchilari bilan bog'liq vaziyatni kuzatishni boshlagan. Ularning ba'zilari yangi roldan norozi bo'lishi mumkinligi taxmin qilinmoqda. Madrid klubi Rodrigo va boshqa futbolchilar atrofidagi vaziyatni xotirjam qabul qiladi. Madridning Real klubi birinchi navbatda Lucas Vazquez va Luka Modric bilan shartnomani uzaytirishdir. Qolgan futbolchilarning kelajagi borasidagi qarorlar keyinroq qabul qilinadi. Barsa Flikni ro'yxatdan o'tkaza olmayapti. Barcelona yangi murabbiylar shtabini ro'yxatdan o'tkazishda qiynalmoqda. Kataloniya klubi ayni damda yangi bosh murabbiy Hans-Dieter Flick va uning xodimlarini ro'yxatdan o'tkaza olmayapti deb xabar beradi Marca. Sababi Barsaning moliyaviy muammolari. Klub birinchi navbatda murabbiyni ro'yxatdan o'tkazish uchun joy bo'shatishi yoki pul topish kerak. Shuningdek, La Liganing so'nggi mavsumida klub safida to'p tepgan Blaugrana futbolchilarining hammasi ham keyingi mavsum uchun ro'yxatdan o'tmagani ta'kidlangan. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.